O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining davlat xaridlari elektron tizimida o'tkaziladigan eng yaxshi takliflarni tanlash va tender savdolari bilan tanishtirib o'tamiz. Ishtirokchi uchun yo'riqnoma. Ishtirokchilar yetender.uzex.uz elektron savdo tizimida qatnashishlari uchun qanday harakatlarni amalga oshirishlari lozim? Birinchi navbatda ishtirokchi, ya'ni tovar yetkazib beruvchisi davlat xaridlarining elektron tizimi orqali ro'yxatdan o'tishi kerak bo'ladi. Ishtirokchilar elektron davlat xaridlari tizimida ro'yxatdan o'tish uchun xarid.uzex.uz yoki yetender.uzex.uz saytining o'ng tomon tepa qismidagi kirish sahifasi orqali ro'yxatdan o'tish tugmasini bosishlari kerak. Foydalanuvchi birinchi navbatda o'zining yuridik maqomini tanlaydi. Elektron raqamli imzo orqali keyingi bosqichga o'tiladi va shaxsiy ma'lumotlar kiritiladi. Navbatdagi bosqichda aloqa ma'lumotlari kiritiladi va bundan so'ng saytga kiritilgan telefon raqamiga operator tomonidan aktivlashtirish kodi yuboriladi. Davlat xaridlari xizmatlarini ko'rsatishga roziligi bo'yicha oferta bilan tanishib chiqqach, oferta katagiga belgi qo'yiladi. Nihoyat, oxirgi bosqich tugmasi bosiladi va shu bilan ro'yxatdan o'tish yakunlanadi. Va mijozga hisob-kitob kliring palatasida hisob varaq ochiladi. Ishtirokchi elektron tanlash va tenderlarda bevosita ishtirok etishi mumkin. Buning uchun uning hisobida yetarli avans mablag'lari bo'lishi shart. Bunda vositachilik yig'imlari shartnoma summasining 0,15%, garov mablag'i tanlash uchun 0,3%, tender uchun esa 0,5% miqdorida belgilangan. Elektron davlat xaridlari bo'yicha kelgusidagi barcha operatsiyalar elektron raqamli imzodan foydalangan holda buyurtmachining shaxsiy kabineti orqali amalga oshiriladi. Norezident ishtirokchilar uchun elektron raqamli imzo talab etilmaydi va ular login parol orqali savdoda qatnashadilar. Ishtirokchi yetender.uzex.uz saytida xaridlar to'g'risidagi e'lonlar bilan batafsil tanishib, savdolarda ishtirok etmoqchi bo'lgan e'lon bo'yicha o'z taklifingizni bering tugmasini bosadi va tizim avtomatik tarzda taklif berish sahifasiga yo'naltiradi. Umumiy ma'lumotlar sahifasida tanlov tender shartlariga rozilik belgisi qo'yiladi. Ishtirokchilar uchun majburiy talablar kiritiladi. Mahalliy ishlab chiqaruvchi bo'lgan taqdirda belgi qo'yilib, tasdiqlovchi hujjat biriktiriladi. Diqqat! Navbatdagi savdolarda foydalanish uchun har bir bo'limda kiritilgan ma'lumotni saqlash tugmasi orqali qoralamaga saqlab borish imkoni mavjud. Tovarlar va buyumlar sahifasida quyidagi katakchilar to'ldiriladi. Yetkazib berish muddati, ishlab chiqarilgan mamlakat, tovar birligi uchun taklif etilayotgan boshlang'ich narx, taklif etilayotgan tovarning yaroqlik muddati, tovar haqida batafsil ma'lumot, avans to'lovi uchun hisob raqam. Diqqat! Takliflarni berish muddati yakunlanguniga qadar ishtirokchilar xarid qilish hujjatlaridagi talablarni tushuntirish talabi bilan davlat buyurtmachisiga ochiq elektron chat orqali so'rov yuborishlari mumkin. Davlat buyurtmachisi shaxsiy kabineti orqali ochiq chat katakchasiga kirib, ishtirokchining so'rovlariga javob beradi. Talablar sahifasida buyurtmachi tomonidan belgilangan talablarga tavsiya etilayotgan qiymat katakchasiga ma'lumotlar kiritiladi hamda fayl talab qilinadi katakchasiga so'ralgan fayl yuklanadi. Diqqat! Kiritilayotgan barcha ma'lumotlar ishonchliligi va to'g'riligiga buyurtmachi mas'ul. Davlat xaridlari elektron tizimining operatori davlat xaridlari subyektlarining ushbu operatorga beriladigan elektron hujjatlari va elektron xabarlarning, shu jumladan bo'lajak davlat xaridlari to'g'risida davlat xaridlarining elektron tizimida joylashtiriladigan axborotning mazmuni bilan bog'liq huquqiy oqibatlar uchun javobgar bo'lmaydi. Barcha katakchalar to'ldirilgandan so'ng taklifni tasdiqlash katakchasi orqali to'ldirilgan ma'lumotlar ko'rib chiqiladi hamda qabul qilish yoki ma'lumotlarni qayta kiritish orqali narx taklifi beriladi. Ma'lumot uchun elektron tanlash va tender ishtirokchisi takliflarni berishning oxirgi muddati yakunlanishiga qadar berilgan takliflarni bekor qilishga yoki unga o'zgartirishlar kiritishga haqli.
elektron tanlashma tenderda g'olib ikki bosqichda texnik va narx qismlarini baholash orqali aniqlanadi. Birinchi bosqichda ishtirokchi takliflarining texnik qismi xarid komissiyasi tomonidan baholanadi. Ikkinchi bosqichda esa dastlabki bosqichdan muvaffaqiyatli o'tgan kamida ikkita ishtirokchidan kelib tushgan takliflarning narx qismi baholanadi. Shu bilan birga tanlash tender g'olibi to'g'risidagi qaror buyurtmachining xarid komissiyasining tomonidan qabul qilinadi va elektron bayonnoma shaklida rasmiylashtiriladi. O'tkazilgan savdo natijasida shakllangan elektron bayonnoma rasmiylashtirilgan kundan boshlab 2 ish kuni davomida muhokama qilinadi. Ushbu davrda ishtirokchi o'zining shaxsiy kabineti orqali tegishli lot natijasiga e'tiroz qoldirishi mumkin. Uning e'tirozlari lotning bayonnoma muhokamasi sahifasida yuklab olish uchun fayllar qismida joylashtiriladi. Bundan so'ng buyurtmachi tomonidan g'olib ishtirokchiga aksept yuboriladi. Bunda g'olib akseptni qabul qilish yoki rad etish tugmasini bosish orqali akseptni qabul qiladi yoki rad etadi. Aksept g'olib tomonidan rad etilgan taqdirda mazkur aksept avtomatik tarzda zaxiradagi g'olibga yuboriladi. Aksept g'olib tomonidan qabul qilingan taqdirda elektron shartnoma buyurtmachi tomonidan g'olibga yuboriladi. G'olib tegishli qatorlarni to'ldirib, shartnomani qabul qilishi yoki rad etishi mumkin. Shartnomani qabul qilgan g'olib o'z navbatida shartnoma shartlariga muvofiq tovarni yetkazib beradi. Ma'lumot uchun norezident ishtirokchilar yetender.uzex.uz savdo tizimida ro'yxatdan o'tish, savdoda qatnashish uchun mazkur saytning interaktiv xizmatlar bo'limida joylashtirilgan qo'llanmadan foydalanishlari mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. UzEx hamkorlikdagi yutuqlar poydevori.